Assalomu alaykum Insof do'kon obunachilari. Insof do'koni aynan siz uchun yozgi mavsumga yana bir do'kon tayyorlab qo'ygan. Do'konni birgalikda ko'ramiz. E'tibor beringlar. Trikosi oldida полоса si bor, полоса siga e'tibor beringlar. Qanaqa необычный ishlangan. Qora rangi va cho'ntaklari bu yoqda va buni oq rangda mana o'zini финка si. Oldi замок li bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Oldi замок, yonboshlarida ham mana резинка li bo'ladi. Yozgi mavsumga yumshoq material va bu do'konimizga moslangan oyoq kiyim. Oyoq kiyimga e'tibor beringlar. Hamma yo'q oq qora, oq qora, oq qora. Bir xilda yagona bo'lib yurasiz. Bu do'kon olasiz, bitta bo'lib yurasiz. Bu do'konimiz narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda bizning sahifaga obuna bo'ling hamda kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Insof sizga aloqaga chiqadi. Shoshilamiz.